Jizzax viloyatining Sharof Rashidov hamda Zafarobod tumanlarini bog'lovchi yo'lning bir qismi 6-7 yil davomida og'ir yuk mashinalari qatnashi natijasida buzilib, aholi hamda haydovchilarga qator noqulayliklar tug'dirayotgani aytilmoqda. Shu masalada murojaat qilgan fuqarolarning ma'lum qilishicha, Sharof Rashidov tumani orqali Jizzax shahriga olib boruvchi davlat ahamiyatidagi ushbu yo'ldan Zafarobodlik 15 mingdan ortiq aholi foydalanadi. Hamkasbimiz Yorqin Sodiqov yo'lni o'zi borib ko'rdi va lavha tayyorladi. Davlat ahamiyatidagi 4R37 Jizzax Chimqo'rg'on avtomobil yo'li Jizzax shahri, Sharof Rashidov va Zafarobod tumanlarini bog'laydi. Ushbu yo'lning Sharof Rashidov tumanidan o'tuvchi 11-14 kilometrlari bir necha yil davomida og'ir yuk mashinalari qatnashi natijasida yaroqsiz holga kelgan. Zafarobodning Pistalikent, Nurafshon, Chimqo'rg'on, Tinchlik kabi mahalla va qishloqlardan 15 mingdan ortiq aholi bu yo'l orqali Jizzax shahriga doimiy qatnab, bozor o'char, tibbiy xizmatlardan foydalanish kabi ehtiyojlarini qondiradi. Sababi ular uchun Zafarobod tumani markazi 23 kilometr bo'lsa, Jizzax shahri yaqinroq, 14 kilometr masofani tashkil etadi. Murojaat qilgan joylarimiz hammasidan bir ijobiy natija yo'qda. Zafarobod tumaniga murojaat qilsang, Sharof Rashidov tumanini yo'li deydi. Respublikaga chiqsang, respublika javob xatini o'zimizni viloyatga tashlaydi, viloyat tumanga tashlaydi. Xullas shunday qilib bir natija yo'qda, umuman natija yo'q. Necha yildan bo'lib 7-8 yil bo'lib ketdi-da, qarang. Mashinalar tugab ketdi, yuraver mana shu yerda. Juda qanchalar avariyalar bo'ldi, qancha nimalar bo'ldi, birov hech birov oxirini so'ramaydi. Necha marta murojaat qilganmizda, mana shu yo'lni sozlab berishligini so'rab. Men o'zimda bitta nogiron farzandim bor-da, ikkinchi guruh nogironi. Jizzaxda ko'zi ojiz bolalar maktab internatda o'qiydi. Nogiron bolamni maktabga eltib qo'yishim kerak, shanba kuni olib kelishim kerak. Majburman shu yo'ldan yurishga. Salgina o'sha yo'llarni bir sozlasa, boshqa qilsa, bir bemalol borib kelsak, shunaqangi bir noxush holatlar bo'lmasa deyman-da. Keyin murojaat qilganimdan keyin javob xat keldi. 2018 yil o'sha dasturga kiritiladi, sozlanadi. Lekin mana 2018 deganiga 2 yil o'tib ketdi-da. 14 kilometrlik yo'lning mana shu 3,5-4 kilometrlik nosoz qismi ham aholiga yetarli muammolarni tug'dirmoqda. Sababi 15-20 daqiqada Jizzax shahriga yetib olish mumkin bo'lgan yo'lning mana shu kichik qismi 30 daqiqalar chamasi vaqt oladi. Haydovchilar mashinalarni avaylashga harakat qilishmasin, tezda ta'mir talab holga kelib qoladi. 2009 yildan beri shu yo'lda qatnaymiz. Bir kuni ikki marta boramiz shaharga, albatta mana har kuni qatnaganimizga mana balonimiz amortizatorlar, ayrim oynalariga tosh otish qismlari paydo bo'lyapti, lobiylar singan holatda juda qiyinchiliklar ko'p tug'dirilmoqda. Vaqti yetib borolmaymiz, skorlar qiynalib ketyapti. Og'ir yuk mashinalarining qatnashi nafaqat 4R37 Jizzax Chimqo'rg'on yo'lini, balki 4R39 Uchtepa Oqtom yo'lini ham ta'mirtalab holatga keltirgan. Ushbu yo'llar qachon ta'mirlanadi? Agar ta'mirlansa, yuk mashinalari uchun ham bardoshli bo'ladimi? 13-18 yillari ushbu avtomobil yo'llaridan katta yuk avtomobillarda harsang tosh tashib olib o'tilganligi sababi yo'l xuddi shunday nosoz ahvolga kelib qolgan. Ushbu yo'llarni ta'mirlash 2020-22 yillarda ko'rsatilgan. Hozir 20 yilga yo'lni laboratoriya diagnostika ishlari va smeta qilish ishlari ko'zda tutilgandi. Kelib yo'lni holatini o'rganib, hamma syomkalarni qilib ko'rib ketishdi. 2021 yildan ushbu yo'llarni remontlari boshlanib qoladi. Keyin asfalt qilish ham reja qilinganmi? Yo'q, asfalt qilish yo'q. Sababi keyingi yilga bu yo'l yana buziladi-da. Shuncha xarajat qilib yana keyingi yilga buzilsa, o'zi bizga minus bo'ladi. Yo'llar manzilimizni yaqin qiluvchi vosita. Ayni vaqtda ular davlat iqtisodining qon tomirlari sanaladi. Shunday ekan, yo'llarning soz va ravon bo'lishi hamma uchun birdek manfaatlidir.